Aziz onajonlar, bu mahsulot sizga 100% yoqishiga ishonaman. Chunki bu mahsulot bolajonlar uchun mo'ljallangan bo'lib, Power Cocktail Junior, ya'ni Germaniya mahsuloti, 100% tabiiy va halol. Bu minerallar, vitaminlar kompleksi bo'lib va eng asosiysi антипаразитарная программа hisoblanadi. Bolajonlarimizni gijjalardan tozalaydi, vitaminlar bilan to'yintiradi va minerallar bilan ham to'yintiradi. Bo'ylarni o'sishiga yordam beradi, xotiralarni yaxshilaydi, aql faoliyatini yaxshilab beradi va eng asosiysi immunitetlarni ko'tarib, viruslardan himoya qilishga yordam beradi. Xullas, bu mahsulot, ya'ni Junior, 0 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan barcha bolajonlarimiz uchun judayam zaruriy mahsulot hisoblanadi. Oling, farzandlaringizga ichirib ko'ring va bu mahsulotni ichirish judayam oson. Yoqimli ta'm bo'lib, апельсиновый сок ka o'xshaydi. Albatta sinab ko'ring.